Bosh to'lovsiz Elantra, bosh to'lovsiz Kia K5, краска lari top toza. Bularni bosh to'lovsiz chiqarish bizga уже kayf bermaydi. Mana sizlarga bosh to'lovsiz BYD Chazor. Bir so'm расход qilmaysizlar. ГАИ, запрет, notarius hammasi ichida. Yokida mana Trackerdan bor, kamida 14 ta bor. Bosh to'lovsiz Redline. Kelasizlar, 12 ta viloyatga chiqadi, ish haqi, доход so'ralmaydi. Bularni to'liq video обзор i Telegram kanalda. Telegram kanalga o'tib olasiz. To'liq ma'lumot o'sha yerda. Bosh to'lovsiz olib ketasiz. Telegram kanalda 3 yildan 5 yilgacha grafiki tayyor. O'zingizlarda eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, olib qolamiz. Trade-in xizmati bor bizda. Այրվում եմ ես, չեմ կարող այսպես։ Ուզում եմ քեզ գրկել խենթի պես։ Այրվում եմ ես, չեմ կարող այսպես։ Bosh to'lovsiz Orlando. Bir so'm расход qilmaysizlar, tekinga olib ketasizlar. Propan bonus sizlarga. Propanni ham tekinga, mashinani ham tekinga. Ish haqi, доход so'ralmaydi. Nol bilan olib ketasizlar. Hamma расход ichida. ГАИ, запрет, notarius, umuman to'lov yo'q. Bosh to'lovsiz Kia Seltos. Umuman расход qilmaysizlar. K5lar bor. Mana Elantra ham bor, hammasidan bor. Nima bank bo'lsa, hammasidan olib kelib qo'yganmiz. Sonatalar bor. Bosh to'lovsiz BYD Chazor. Umuman расход yo'q. Nol bilan BYD Chazor olib ketasizlar. 2024 texpasporti ham. Xohlagan mashinadan bor, 12 ta viloyatga chiqadi, ish haqi, доход so'ralmaydi. Kelasizlar, bir kun muhlat olamiz, bir kuni chiqarib beramiz. Bir kundan cho'zilib ketib qolsa, bank ishlamasa, baza ishlamay qolsa, гостиница bizning hisobdan, полный заправка bizning hisobdan. O'zingizlarda eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, trade-in xizmati bor bizda yokida 500 dollar bilan Malibu, ГАИ, запрет, notarius, ЯТТ, viloyat nomer hammasi ichida. Ortiqcha to'lov qilmaysizlar. Mana bosh to'lovsiz Trackerlar bor, hammasidan olib kelib qo'yganmiz. Bankdan qaytgan mashina emas, o'zimiz gendamiz. Mana hammasi нормальный, chiroyli nomerlarda 003, 3 5, 501 hammasida o'zimiz gendamiz. Bankdan qaytgan mashina firma nomerida bo'ladi. Adashib qolmanglar. Kelasizlar, bitta pasport yozga chiqadi 12 ta viloyatga. Hammasini ustida savdosi bor, qilib beraveramiz. Bularni to'liq video обзор i Telegram kanalda. 12 ta viloyatga chiqadi, ish haqi, доход so'ralmaydi. O'zingizlarda eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, olib qolamiz. Trade-in xizmati bor. Kimga qiziq bo'lsa, Telegram kanalga o'tib olinglar. 3 yildan 5 yilga grafiki tayyor. Ko'rasizlar, ma'qul kelganini bir kun muhlat olib bitirib beramiz. Bitta полный заправка bizni hisobdan cho'zilib 4900 dollarga 2010 avtomat lyuklari bor, propan gazi ham bonus, Epica. Holati zo'r. Yurgan пробег i futfilonta, bunda пробег muhim emas, состояние muhim. 7300 ga 17 avtomat, 5700 ga 17 avtomat. Savdosi bor. 2700 ga Nexia 1, 2008 ekan. Holati zo'r, cho'tishdan turibdi. Hammasidan bor. Bir qop temirga hisoblab olib qolamiz. Yana o'zinglarga yangi mashina qilib beraveramiz. 15 800 dollarga Hyundai Tucson 2016. Jasadi juda katta. Xohlasanglar Damaslar bor. Kelasizlar, olib ketasizlar. 3700 dan boshlab 5800 gacha. Распродажа. Kilolab olib qoladi. Shu yerga kelasizlar, Samarqand, Seliskiy, Chinoroshi. To'liq ma'lumotda Telegram kanalida. Telegram kanalga o'tib olasizlar. 6000 ga Cobaltlar ham bor. O'zingizlarda eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, olib qolamiz. Trade-in xizmati ham bor bizda.